Sallallohu alayhi vasallam hadisda aytyaptilarki, kim birodariga duo qilsa, Alloh taolo bir farishtani yuboradida, farishta kelib aytadi ekan: "Ey Robbim, mana bu birodariga duo qilyapti, shunga xuddi shunchalik va undan ham qo'shimchasi bilan bergin" deydi. Mana bu yerda biz masjidimiz tashqarisida ikkita do'kon, misol uchun aytyapman, xolos, bular bir-biri bilan muomalasi yaxshi. Lekin bu do'konchilar bir-biriga duo qiladimi yo'qmi bilmayman. Bular aytadi-da: "Ey Xudoyim, meni savdoyim yaxshi bo'lsin, Allohu akbar." Savdoni yo'li shunday bo'ladi. Bozordagilar, tijoratdagilar, billa ish qilayotganlar, taksi qilayotganlar va yana kim qaysi kasb hunar, ziroatmi, tijoratmi, dehqonchilikmi, qanday bo'lsa ham o'ng tarafingizda, chap tarafingizda birov turibdimi? Ey Xudoyim, shuni agar qurib qolsin, meniki bo'lib ketsin demanglar, birodar. Anday degan bo'lmaydi-da. Siz duo qilsangiz, farishta sizniki qabulmi yo'qmi bilmaymiz, lekin farishtaniki qabulda. Sizga farishta duo qilyapti, qaytarib mislicha shunga bo'lsin deb. Farishtaniki aniq qabul.